Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun bugun shunaqangi go'zal bomba yangilik Alloh nasib qilsa qurilish qilayotgan, stroyka qilayotgan aka opa-singillarimizga yoki bo'lmasam uyda turgan metall lomlari, uyda turgan eski tuski narsalarni srochno sotib chiqarib tashlamoqchi yoki katta karkasli joylari bor, buzib shunda berib yubormoqchi, sotib yubormoqchi bo'lsanglar, bemalol mana sizlarga xudo xolasa pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Mana bunaqa uyda temir tersanglar bo'lsa, mana ko'ringlar. Katta fermerlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, o'zingizlar buzolmayapsizlar. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, o'zlari borib komandasi bilan kelishilgan narxda buzib kilosigacha tortib 3,5 mingdan 4 ming so'mgacha kilosini temir tersaklarni qalin yupqaligiga qarab, og'ir yengilligiga qarab olishaveradi. Ko'ryapsizlar, temir tersaklar xohlasanglar, o'zingizlarga kerak bo'lsa, mabodo stroyka qilsanglar, olib ketmoqchisizlar. Kelib navi bir xohlaganinglarni, ko'ngillarga yoqqanini dilinglar uchun tanlab bittalab chertib olaverasizlar. Kelasizlar, ko'rasizlar. Bu yerda sizlarga mana xohlasanglar mana stroy materiallardan eshik romlar, shipirlar, har xil turdagi mana romlar, yog'och ham bor, akfa ham bor, plast ham bor, hammasidan bor. Liboy turdagisini mana oladi yoki bo'lmasam sizlar sotmoqchi bo'lsanglar olib qoladi. Sizlarga kerak bo'lsa kelib olib ketaverasizlar. Mana vannalar ko'ringlar. O'tgan narxda 350 ming, 400 ming so'm. Zo'rlari bo'ladigan bo'lsa, chugunliklar 500 mingdan ham berib yuboradi. Mana bunaqa shkaflar mana. Qanchadan berasiz do'stim shkaflarni mana? 200 ming shkaflar. Donasi 200 ming. Dastavkasi ham bor. Qilib beramiz. O'zlarini mana labosi bor, yengi. Xohlasanglar borib, olib borib beradi, o'rnatib beradi. Mabodo buzib olib ketish kerak bo'lsa, o'zlarining mashinasida svarchiklari, ishchilari xodimlari bilan borib hammasini buzib olib ketishaveradi. Yani kilosiga pulini, ishtirini sanab beradi. Endi bu yoqqa o'tamiz mana. Bu yoqda qaranglar mana. Shkaflar, divanlar, kreslolar, mana gilamlar, palaslar kerak bo'lsa 100 ming, 150 ming so'mdan olib ketavering. Nima bir tanlab olaverasiz. Nech puldan berasiz bularni? 100 ming beraveramiz. 100 mingdan berib yuborasiz. Mabodo mana misol uchun pensioner, onaxon, otaxonlar bor. Pulini bo'lib maydalab beraman bolam. Hozir naqd to'lashga pulim yo'qsa, unaqasiga ham o'ynaverasiz. Bo'ladi. Bo'laveradi. Ana kelinglar, ko'ringlar mana. Xohlagan stullar mana har xili bor. Ko'rasizlarmi? Mana bu yoqda televizor tegiga mana pastafka komod qanchaga berib yuborasiz? Komod 150 ming beraveramiz. 150 ming olib borib ham beraverasiz. Nurafshonda olib borib beraveramiz. Nurafshon ichida mana tekin. Toshkent viloyati Nurafshon shahrining ichida tekin. Kelib olaverasizlar tanlab. Mana romlar. Oddiy misol mana rom. Mana shu rom nech puldan berib yuborasiz? Toza yog'och aka, mana o'zimiz O'zbekona milliyoni o'ymakorlik bilan ishlaymiz. 100 ming, 200 ming atrofida romlar beraveramiz. 100 ming, 200 ming. O'zlari kelib olib ketaveradi yoki olib borib ham beraverasiz. Olib borib ham kelishib qolsa, olib borib ham beraveramiz. Kelishib qolsa olib borib ham beraveradi. Darvozalar mana ko'ringlar, har xil turdagi. Qoranglar bittalik, qoranglar ikkita tabaqali darvoza. Kiloga 6 ming, 7 mingdan kiloga. Kilosiga 6 ming, 7 ming so'm. 7 ta 8 ta darvoza bor yana. 7 ta 8 ta darvoza bor. Olamiz ham, birov sotsa olamiz ham. Mana sizlardan temir tersaklaringlar bo'lsa, katta ob'yomda aytganimdek kilosini 3,5 ming so'm, maksimum 4 ming so'mgacha qabul qilib oladi. Yaxshi og'ir bo'ladigan bo'lsa, borib o'zlari buzib ham olaveradi. Yo'qda mana bunaqa temirlar kerak bo'lsa yoki o'zingizlarning uylarda bo'lsa, mana mashinlar. Aloqaga chiqaveringlar, xohlanglar, sotinglar, xohlanglar, olinglar. Bu yoqda mana akfalar nech puldan? 300 ming, 400 ming donasi. Donasi. 300 ming, 400 ming so'mdan mana. Ko'ringlar. Kelib tanlab chertib olaverasizlar. Bu yoqda bor mana. Ko'ringlar. O'zi ko'p, skladlar ko'p bunaqa, 2-3 ta sklad bor. Hammasini bitta joyga olib kelish imkoniyati ham yo'q. Sig'maydi. Aytsa nima kerak bo'lsa, bu yerda ko'ziga ko'rinmagan narsasi ham bor, topib beramiz. Aytgan narsasi. Topib beramiz. Aloqaga chiqsa topib beramiz. Mana bunaqa mana divanlar bor ekan. Mebel, texnika, qaranglar mana. Divan, kreslo mana. Ugalda 100 ming, 200 ming, 300 ming beraveramiz uni. 100 ming, 200 ming, 300 ming. Pulini bo'lib mana eshiklar mana, eshiklar 100 ming, 150 ming beraveramiz eshiklar. Mana shu eshikda Bo'ladi, mana shu ko'chaga ham misol uchun bir kimdir tog'xona qilar, kimdir boshqa qilar, mana zamokni o'zi aslida 80 ming, 100 minglik zamok mana. Eshikni beraveramiz 100 ming. Yangi eshik bu? Yo'q, yangi emas, yaxshi holati. Bo'ladi. 100 mingga arziydi. 100 ming so'mga mana 100 mingga arziydi. Arziydi вообще, zo'r gap yo'q, baraka toping. Mana buni nech pulga berib yuborasiz mana? Buni 150 mingga beraveramiz. 150 ming. 150 ming. Olib borib ham beraverasiz Nurafshonning. Nurafshonchida olib borib beramiz. Ekranda pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaveringlar.
Mana buni qanchaga berasiz? Mana tapchan, temir Tapchan so'raganlar. 800 ming tapchan. Temir tapchan 800. Ha, 3 ta qolgan, 4 ta qolgan 800 mingdan beraveramiz. Olib borib beramiz Nurafshonchida tekinga. Olib borib beraverasizlar. Yo'qda ham bor ekan. Mana o'zlari yig'ib ham berasizlar. Oppoq mahallada ham skladimiz bor, reklama qilib o'tdi ham, eslang. O'tda ham narsalarimiz turibdi, to'la turibdi o'tda ham. O'tda ham bor, xuddi shunaqa ob'yomda, juda ham katta. Keling, mana bularni ko'rsataylik. Orientirimizni ham aytib qo'yasa, mana bu domni unaqa qilib. Orientirimiz, qarang. Mana 27-dom mikrorayon, Nurafshon shahar. Viloyati Nurafshon shahri, eski mikrorayon desa hamma biladi. Shunda mana 27-dommi ro'parasida. Mana bu tom ko'rinib turibdi, bu Samoykani tomi, katta yo'l mana 100 metrda katta yo'l. Ha, katta yo'l, Samoyka. Kelinglar, ko'ringlar, mana misol uchun usta xizmati kerakmi? Usta misol uchun svarchik bolalarni qidiryapsizlar yoki uy-joy quryapsizlar. Ishlaydigan bolalar kerak, mana pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, ustalari ham bor. O'zlari aytgan holatinglarda aytgan narsalarni yasab beradi. Liboy stilda. Santexnik, shpaklovka, kafelshik, svarshik hammasidan qilib beramiz. Hammasi bor. Hammasini Komanda bor, mana komanda tayyor. Faqat ishlaymiz deb turibdi. Xizmat ko'rsatamiz, xalqqa yordam beramiz. Bitta duo qilib qo'ysanglar bo'ldi deyapti. Baraka topasizlar. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Boya gap qolib ketdi, qarang. Nogironi bor xonadon, haqiqatdan ham qiynalgan xonadon, yerda yotib yuribdi. Aloqaga chiqishsin, tekinga olib borib beramiz. Alloh rozi bo'lsin. Ko'ryapsizlar, haqiqatdan aldamanglar. Borini borda, haq nogironni borib ko'radi, qiynalgan odamni ko'radi, ehsonga borib tashib ketadi. Shu eski narsalardan tashib ketamiz, foydalansin, bekorga ham yotibdi. Ana. Bekorga ham yotibdi. Orta qantda bitta duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Mana bular necha pul ekan mana? Jey. Eski narsalar endi eski narsa deydi-yu. 100 ming atrofida beraveramiz unaqa narsalar. Ha. Uni bitta vaklab bo'yatsa qo'g'irchoq bo'ladi. Bo'ladi, kimdir dachaga olib boradi, kimdir boshqa. Buni 300 ming, 400 mingga olgandan ko'ra yangisini 100 mingga olsin, ertaga kerak emas bo'lgan taqdirda o'tinni puli. Kerak emas bo'lgan taqdirda. Vannalarni har xili bor ekan mana. Top beramiz. Bu yerda yo'q narsani yana topib beraveramiz, zakaz qilishaversin. Biz tashqari yana topib beramiz. Izza bozor, Yangibod, hammasi aloqadamiz akalar bilan. Telefonlashamiz, u yerda bor narsani olib kelib beraveramiz o'zimiz. Baribir ham yo'limiz tushadi. Yo'l kira arzonroq bo'ladi. Va ular borib qiynalmaydi. 3 soat, 4 soat issiqda qidirib, borganda 50 ming yo'l kira sarflaydi. 50 mingga somsa yeydi. Yana 4 soat vaqtini yo'qotadi. Bizga shu pulni bersan 100 ming pulni. To'lig'ini asabichi uni. Asabichi. Biz topib beramiz shuni. Ana. Faqat duo. Temir karvonga like, podpiska. Joningiz sog' bo'lsin. Esinglardan chiqmasin. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Mana mana shu turgan narsa bu bitta skladimiz. Bunaqa skladdan 5 ta 6 ta skladi bor. Kelib, ko'rib, tanlab, chertib olib ketaverasizlar. Mabodo aloqaga chiqsanglar, olib borib ham beraveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmatingizda Temir karvon. Hammaga rahmat.